Assalomu alaykum, hurmatli Instagram, hurmatli podpисчиклар. Tanam quraman deb harakat yurgan meni o'rtoqlarim, do'stlarim. Bugun biz sizlar bilan men bu balo haqida gaplashamiz. Samyuvan degan balo haqida gaplashamiz. Bu balo haqida men bundan oldin Instagram sahifamda post yozgandim, juda uzun ma'lumot yozganman. Bu nima uchun kerak, nima uchun bu opasniy deb chiqarganman. Ko'p bolalar o'qimabdi shekilli. Biroz aytib o'tish baribir meni burchim, chunki nima bo'lganda ham trener degan nomimiz bor. Xullas kalom, respublikamizda keng tarqagan bu zaharli modda desam adashmagan bo'laman. Hamma juda har xil reklama ketyapti. Singapurdagi deydi, kimdir Xitoyga, kimdir Tailandga deydi. Birinchi o'rinda eng katta muammo bu umuman na litsenziyasi, na zavodi, na radasini tayini bor narsa. Shuning uchun ham juda shubhali. Ikkinchidan, ustiga yozishyaptiki, buni o'ylab topilishi Xitoy imperatorlari davriga borib taqalarmish. Reklamani qarang, zo'rligini. Xitoy imperatorlari belida quvvat kuchaytirish uchun o'zini tabiblariga bir narsa topib kelinglar deganda, tabiblar tog'larga chiqib ketib, giyohlarni topib, shoptolini urug'ini unga jenshenni urug'iga aralashtirib, unga malinoviy kompotdan ozgina qo'shib yorib, qanaqadir baylardan olib giyohlarni aralashtirib, damlama qilib Samyuvanni o'ylab topganmish. Endi reklamasida shunaqa yozibdi, Telegramlarda sotilyapti, hamma joyda, ko'chalarda ham. Endi yaqinda bir prezidentimiz ham gapirdi. G'ar bo'l, o'g'ri bo'l, insofli bo'l dedi. Hurmat qilaman, chunki prezidentimiz aqlli inson. O'shaning uchun biznesmen akalarimizga ham iltimos, ozgina insof bilan, iymon bilan. Birinchidan unaqa giyoh yer yuzida o'ylab topilmagan, o'smaydi, shu 20 kunda 15-20 kilogacha ves beradigan. Shu yerda o'zidan tushunib olsangiz bo'ladi, shu buni ichida hech qanaqa giyoh emas. Laboratoriyadan chiqqan qog'oz qo'limda turibdi. Kimdir shubha bo'lsa, bemalol qo'lingizdagi idish bilan kelsangiz, borib boshqa analiz topshiramiz. Buni ichida kortikoid steroid, ya'ni tez suv yig'adigan juda kuchli anabolizli steroidlar jamlamasi, dexametazol degan shunaqa gormon. Bunaqa idishda bo'ladi, bu ko'ryapsizlar. Ichida anaqa qizil, oq allambalo narsalar mana juda qo'rqinchli. Shuning uchun umuman olganda inson o'zini og'zini kontrol qilish kerak. Ma'lum bu yeb ketaverish kerak emas. Hayoti davomida insonning og'ziga har xil narsalar kirib chiqishi mumkin. Endi men sport pitaniyaning ovqatlarini hisobga olib gapiraman, xayol buzilmasin. Shuning uchun men bu narsani ichgan yaxshi bo'ladi desa, ishonib ketavermang. Biz trenerlar bu narsani juda yaxshi tushunamiz. Bundan oldin Instagram sahifamda shunaqa yozganimda Samyuvan haqida ko'p odam yozibdi. Okey, men originalini topaman, bu poddelkasi bo'lsa kerak deyishdi. Keyin buni ikkinchi turini chiqarishdi. Bunaqa idishda emas, to'rtburchak idishda. Xullas kalom, hech qanaqa original poddelka degan tushuncha yo'q. Buni hammasini ichida kuchli, juda kuchli steroid, shunchalik kuchli, shunchalik organizmga qattiq talofat yetkazadiki, undan ko'ra 5-6 yil steroidning gormonal preparatlarda o'tirganingiz bundan ko'ra zararsizroq deb bilaman, chunki bu juda seriozli narsa. Побочный effektlar, buni ichganda nimani his qilasiz? Menga mingtalab xat kelib tushdi. Buni ichib ahvoli chatroq bolalar bor. Dokazat qilib beraman, Instagram sahifamga kelgan. Hammasiga skrinshot qilib ko'rsataman, kimga kerak bo'lsa. Haqiqatdan ham juda tez vazn beradi. Juda tez vazn bergan narsa, juda tez vazn yana qaytib ketadi. Buni ichish to'xtatganingizdan keyin 15-20 kun ichida siz ovqatni qo'pol qilib aytganda moldek, cho'chqadek yeyishni boshlaysiz. Oshqozon osti bezi, oshqozon ovqat hazm qilish tizimi juda qattiq talofat, juda qattiq udarga, zo'riqishga majbur bo'ladi. O'sha payt oshqozon ovqat hazm qilish tizimida, JKTda juda katta muammolar sizni butun umrga tark etmaydi.
ugri butun badanga, yuzingizga husnbuzarlar shunaqa chiqadiki, hattoki 16-17 balog'at yoshida chiqmagan husnbuzarlar chiqadi, juda seryozni, akni. Undan tashqari eng katta muammo, buni ichib bolalar futbol o'ynab yurgan bolalar bo'ldi, shunaqa voqea. Oyoqlarda, suyaklarda kalsiylarni yuvib chiqarib tashlaydi, suyaklar mo'rt bo'lib qoladi, mo'rt. Qattiq ursangiz ham sinadigan bo'lib qoladi. Bu kalsiylarni yuvib tashlagandan. Undan ham katta zarba buyrak, ya'ni pochkasida muammo bor odamga bu muammoni 10 barobar kuchaytirib beradi. Chunki 20 kunda 15 kilo, 10 kilo vazn olish uchun organizmdan suyuqlik, ya'ni jiddiy chiqib ketish kerak emas. O'sha payt pochkalar ish faoliyati mutlaq tubdan o'zgaradi. Suyuqlikni chiqarib olmaydi. Bu narsa o'shanga buyruq beradiki, organizmdan suyuqlik chiqib ketmagani hisobiga pochkalaringiz normallik ishlamaganligi uchun siz ishni boshlaysiz. Xuddi bir kasallangan insonga o'xshaydi. Yuzlaringiz ishadi, boshqa joyingiz ishadi. Xullas kalom shunaqa gaplar. Biznes deydi. Menga bir o'sha kuni shogirdim aytdi, ustoz, siz hech qachon boyib ketmaysiz. Siz biznes tushunmaysiz, siz reklama qilish bilmaysiz, siz yolg'on gapira olmaysiz, biznesda yolg'on gapirish kerak. Mayli, men hech narsani reklama qilayotganim yo'q. Men prosta tushuncha beryapman. Nimaligini men buni ichmay, mendan bir narsa olib iching yoki kimdan bir narsa olib iching demayman. Prosta tushuntirish meni vazifam. Ertaga zalga chiqdim, trofka noto'g'ri qilganim uchun oshqozonim buzildi, oyog'im buzildi, pochkam og'riyapti demaylar-da. Har xil baloni ichib turib, har xil holatga kelib qolsanglar, zaldan to'nkamanglar, trenerdan to'nkamanglar, o'zingizlar bundoq og'zingizga nima kirganini kontrol qilinglar. Har xil narsa kirishi mumkin insonning og'ziga hayoti davomida. Ovqat, menga o'xshagan shubhali narsalar, yana qanaqadir narsalar kirishi mumkin. Shuning uchun ehtiyot qilish kerak. Endi yana qissadan qissa shuki, mabodo kimdir mana shuni ol, qachon bo'lib ketasan desa, endi ishonmaslik o'zingizlarning vazifalaringiz, o'zingizlarni ehtiyot qilganinglar yaxshi. Qo'limda qog'oz faktlari bilan mana shu baloni ichida gormonal preparatligi faktlari bilan kimda shubha bo'lsa, agar buni ichida haqiqatdan shoptolini urug'i, jinshenni urug'i, malinoviy kompotlardan chiqqan urug'lardan buni ichsangiz ishga ketasiz degan shubha bo'ladigan bo'lsa, ichida shunaqa narsalar borligini dokazat qilib bera olgan odam bemalol mana oldimga kelsin, birga borib laboratoriyaga topshiramiz. Bitta insonga xolasa 1 oy davomida ichirib ko'ramiz. U insonni qanaqa ahvolga tushishini tepasida turib o'rgatamiz, ko'rsatamiz sizlarga video qilib. Shuning uchun meni vazifam biroz aytib qo'yish. Yana bir shunaqa hodisalar ro'y beryaptiki, bir emas, bir 15-20 ta tanish bolalar qo'shtirnoq ichida bu narsani uydagi mollari bilan qo'ylarga berayotgan ekan. Ishtahasi zo'r bo'lib, mol qo'ylari sotuvdan oldin 15, 20, 50, 60 kilogacha vazn olayotgan ekan. Mol bozoriga olib chiqib sotishdan oldin shularni ichirayotgan ekan. 2 banka, 3 banka qilib arzongina 100 ming so'mdan oladi. Misol uchun 3 banka ichirsa 300 ming bo'ladi, lekin u mol ustiga 60-70 kilo go'sht yig'adigan bo'lsa, bozorda normal pulga ketadi. Shunaqa qilib mol qo'ylarga ichirishyapti. Ehtiyot bo'linglar. Mol qo'y bo'lib qolmanglar. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Sport bilan shug'ullaninglar. Buni puliga undan ko'ra protein olinglar, tvorog olinglar, grudka yeyinglar. Shunga o'xshagan narsalarni yeyinglar. Vatanimizda shunga o'xshagan shubhali narsalarni juda ko'p aylanib yuribdi. U haqida ham hali alohida to'xtalib o'tishni va'da beraman. Menga bundan foyda yo'q. U ko'p odam aytadi-yu, savob qilish kerak, boshqa qilish kerak. Bilmayman, savobmi, savob emasmi-ku, qo'limdan kelganini, bilganimni gapiryapman. Ozgina foydam tekkan bo'lsa, men xursand bo'laman. Hammalarni hurmat qilamiz, hammalarni yaxshi ko'ramiz. Sport avvalambor sog'lik bo'lsin, kasallik emas.